Qimmat hamda arzon modelimiz. Hurmatli do'stlar, videoni boshlashdan oldin like bosib qo'yishni unutmang. Albatta, sizlarga O'zbekistonda nomer 1 trenajyorlarimizni hozir ko'rsatib o'taman. Qimmat hamda arzon modelimiz. Bunisi T7, bunisi esa T6 modelimiz. Bunisida мешок i, yotib ko'tarishga жим i, 50 kilo toshi, turnik, брус, press hamda pastdan отжимание ishlasanglar bo'laveradi. Xullas, bitta полный зал komplekt bu ham. T7 si qimmat modelimizga keladigan bo'lsak, bunisini mana bu joyda tepadan, misol uchun, mana pastga tushirib, mana bitsepsga ishlasanglar ham bo'laveradi. Mana bitsepsga, undan tashqari buni tepaga qo'yib turib tritsepsga ishlasanglar bo'laveradi. Keyin bu o'rtaga qo'yib turib, просто tortib ishlasanglar ham bo'laveradi. Bunda ham 50 kilo toshi bo'ladi komplektida. Buni oltisidan farqi, mana bu stolga ahamiyat beringlar, yaqinroq olib keling. Buni farqi, oltisida bunaqa stol bo'lmaydi. Mana bunda mana bu holatda pressga ishlasalar ham bo'laveradi, mana. Mana. Mana bu holatda pressga ishlasanglar bo'ladi. Bu yog'iga mana bu yotib жим dagi toshlarini mana bu yerga qo'yib turib, mana bu yerda ilgagi bo'ladi. Ilmog'ini shunday chiqarib turib, mana bu holatda oyoqqa ishlasanglar ham bo'laveradi, songa. Bu stolini yana afzallik tarafi, mana bu holatda to'g'ri holatida жим ko'tarasizlar. Mana 45 gradusda yana жим ni olib turib ko'kraydi tepasiga. Undan tashqari mana 60 va mana 90 gradus ham bo'laveradi. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Buni nimasi faqatgina просто turadi xolos, stol ikkisi. Deyarli farqi shu bo'ladi. Bekorga bunisi arzonroq chiqmayapti. Bunisini narxini 500 dollar qilib beryapmiz. Bunisini narxi deyarli qancha bo'lyapti? Где-то shu 3,5-4 millionlarga yaqin chiqib qoladi. Chunki hozir narx aytadigan sherigimiz narx ketib qoldi. Videoni tagida yozib qo'yamiz bunisini qanchaligini. Eng asosiy, главный aytayotgan tarafimiz, do'stlar, buni uyga olib borib turib, shuni terib qo'yasizlar, xolos. Buni haligi borib, betonni teshib, uyga bunaqa bo'lmaydi. Дом ga shunday olib borib, shuni terib qo'yaverasizlar. Дом da ham, hovliga ham qo'ysanglar bo'laveradi. Buni turnigini, брус ini, отжимание, bu yoqdagi жим larini garantiyasi 400 kilogacha, tasavvur qilyapsizlarmi? Заводской da ham bunaqa garantiya berilmaydi. 400 kilogramgacha garantiya beraveramiz. Xudo xohlasa, siz o'ylagan, siz shug'ullanadigan trenajyorlardan kerak bo'lsa, xudo xohlasa, bemalol talabga javob beradi. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Qalqon Sport nomer 1.